Zabur 46. Munajat. Kuch-qudrat, bosh panoh bo'lg'uchimiz Rabbimizdir. Kulfatda qolsak agar har zamon yordamdidir. Ostun-ustun bo'lib ketsa-mu zemin navoda, tog'lar g'ulab tushsa-mu dengizlarning ostiga. To'lqinlanib dengizlar Örkeş yasap taşsımı, taşkınıdın denizinin tağla tevrep ketsimi, bizde korkunuş yoktur asla. Bardır ekilleri, şatlık elip kelidigan bir derya. Xudanın şehri, uluğ Xudanın mukaddes makanıga. Şu şehirde bolgaç Xuda, tevrenmez u, makan asla. Tang etişi bilen ten yardımga keler Xuda. Gumron bo'ldi shohliqlar. G'ovg'i ko'tirib xalqlar. Jaranglasa Rabbimizning ovozi yer zemin erib ketar. Qudratlik Sardor Parvardigor biz bilan birgidir. Yaqub itiqad qilgan Xudo qo'rg'inimizdir. Ko'ringlar, Parvardigorning qudratini, zeminda ko'rsatgan vayronchiliklarni. To'xtatquchidir u hamma urushlarni, sundirib o'xya nayzlarni. Ko'ydirib jang harvularini. Deydi u, to'xtatinglar urushinglarni, bilib qo'yinglar mening xudoliqimni. Ulug'lanaman butun olamda, barcha xalqlar ulug'lar meni. Qudratlik Sardor Parvardigor biz bilan birgidir. Yaqub itiqad qilgan Xudo qo'rg'inimizdir.